Endi bir sehrgar bir insonni sehr qilaman desa, ana shu sehr qilinayotgan insonni bir a'zosi kerak bo'lar ekan. Yo tirnog'i, yo sochi, yo surati. O'shaning uchun ham har xil rasmga tushirmaslik kerak. Surati bilan ham sehr qilish mumkin. Xudo saqlasin. Yo rasmi kerak bo'lar ekan, yo bir a'zosi kerak bo'lar ekan, yo tirnog'i, yo sochi kerak bo'lar ekanda. O'shaning uchun u ayollarga ham aytinglar, u kesilgan sochlarni lo'lilarga sotmas kerak. Olingan tirnoqlarni u pol tagiga tashlamas kerak, ko'mish kerak. Ayollarni ichida bir bid'at gap bor ekan. Ayollar ichida emas, u erkaklar ham ko'tarib yuribdi bu gapni. Nimamish, olingan tirnoqni pol tagiga tashlash kerak. Yani polni orasi ochiq bo'ladi. Erkak nima qiladi? Tashlab ko'ming. Iloji bo'lsa, ulug'lar aytadiki, mana sochingizni oldingizmi, tirnog'ingizni oldingizmi, uni ikkiga bo'lib qo'yish kerak deydi. Olingan tirnoqni ham bir xil yoqdan butun oladi tirnog'i. Butun oldingizmi, ikkiga bo'lib oling tirnoqni. Sochingiz to'kildimi boshingizdan, o'shani ham bir uchga, to'rtga bo'lib olish kerak deydi. Chunki qachondir u sizni a'zoyingiz, tirnog'ingiz yoki sochingiz qanaqadir bir sehrgarni, Xudo saqlasin, bir yomon insonni qo'liga tushsa, sehr qilolmay qoladi deydi.